Joriy yilning 3 iyunida alkogol va tamaki mahsulotlarini ishlab chiqarish hamda realizatsiya qilish sohasida samarali nazorat tizimini joriy etish, ularning noqonuniy aylanmasiga chek qo'yish, biznesni yuritish uchun sog'lom raqobat muhitini rivojlantirish maqsadida prezidentning alkogol va tamaki mahsulotlari bozorini tartibga solish hamda ularning noqonuniy aylanmasining oldini olish chora-tadbirlarini kuchaytirish to'g'risidagi farmoni qabul qilingan edi. Ushbu farmonda qanday yangi talablar belgilangan va hujjat ijrosini ta'minlash bo'yicha bojxona organlari tomonidan qanday ishlar amalga oshirilmoqda? Mavzuni muxbirimiz Nigora Elmurodova davom ettiradi. Dunyo tamaki bozorining qariyb 10% ulushi shu mahsulotning noqonuniy savdosiga to'g'ri kelmoqda. O'zbekiston ham bundan mustasno emas. Noqonuniy tamaki vositalari bilan bog'liq qonun buzilish holatlarini oldini olish maqsadida joriy yilning 3-iyun kuni O'zbekiston Respublikasi prezidentining alkogol va tamaki mahsulotlari bozorini tartibga solish hamda uning noqonuniy aylanmasini oldini olish chora-tadbirlarini kuchaytirish to'g'risidagi 84 sonli farmonining qabul qilinishi bu borada ijobiy o'zgarishlar amalga oshirilishiga turtki bera oldi. Mazkur farmonga muvofiq 1 sentyabrdan boshlab O'zbekiston orqali tamaki mahsulotlarini tranzit qilishda tashuvchilar bojxona organlarining hisoblariga aksiz solig'i, qo'shilgan qiymat solig'i va bojxona to'lovlari miqdorida pul mablag'larini depozitga qo'yishlari shart bo'ladi. Depozit sigaretlarning mamlakat tashqarisiga olib chiqilganligi tasdiqlangandan so'nggina qaytariladi. Shuningdek, 1 sentyabrdan boshlab O'zbekiston orqali faqat qabul qiluvchi davlatning aksiz markasi bilan tamg'alangan tamaki tashish mumkin bo'ladi. Tamaki tashish uchi transport vositalari faqat inspeksion ko'rik majmualari bilan jihozlangan chegara bojxona postlari orqali o'tkaziladi. Ushbu choralar kontrabandachilar faol foydalanadigan uzilgan tranzit deb nomlangan sxemani amalga oshirish imkoniyatini bartaraf etishga qaratilgan bo'lib, noqonuniy savdoga qarshi samarali kurashish uchun juda zarur. Shuningdek, bojxona qo'mitasiga tamaki mahsulotlari tranziti uchun bojxona to'lovlari summasini bojxona organlarining depozit hisob varag'iga o'tkazish va qaytarish tartibini nazarda tutuvchi qaror loyihasini ishlab chiqish yuzasidan topshiriq ham berilgan. Hozirda mazkur qaror loyihasi ishlab chiqildi hamda Vazirlar Mahkamasiga kiritildi va bugungi kunda imzolanish arafasida. Nigora Elmurodova, Aidos Ermekbayev, Abbos Otbosarov, Zamon informatsion dasturi uchun.